ko'p hozir millionlab ayollarimiz millionlab erkaklarimiz sirbas chet elda yurishibdi lekin mana joy kelganda aytay bir o'sha rossiyada ishlab yurgan akamiz yuzdan oshiq yig'lagandek qilib smslar jo'natyapti o'sha joyda yurgan ayollarimizni aynib ketayotgani erlari shu yerda turib ularni o'sha yoqqa jo'natib qori aka deydi aytgani uyalasiz deyapti buni eshitib ba'zi birlari jirillab darrov youtubega chiqishadi Men bitta xoloyni boqyapman nima deyapsan san boqayotgandirsan bo'pti xo'p. 100 tadan bittasi boqayotgan bo'lsa u degan degani nimas u millat turibdi azila millatni ham o'ylash kerak millat turibdi xalq turibdi vatan turibdi Men hozir chet elga borib yomon ish qilsam egamberdiy shukurulloh falonchiyevich shu ishni qildi demaydida o'zbekistonlik shu ishni qildi deydi o'zbekiston degan shanga dag'o beramanmi shuni o'ylash kerak azil buni o'ylash bizni vazifa burchimiz bizni bu o'zbekistonda saqlash kerak nomini ham bayrog'ini ham любой narsasi shu yerni non tuzini yeyapmizmi shunaqangi haligi vafodor deydiyu vafodor bir omonatdor shunaqa bo'lishimiz kerak biz bugunchi bugun nima bo'lib yuribdi mana shundaylarga bizn payg'ambarimizni hadislari yigitlar bo'lsa ro'za tutinglar deganlar umuman ayol kishiga ham foydasi bor bu narsa yigitlar emas umuman shu sohada qiynalayotgan odam ko'proq ro'za tutsa shahvati bosiladi va xudodan qo'rqishlikni biz dinimizni vasiyati bo'lgani uchun aytamiz xudodan qo'rqinglar shu chet elda yurganlar aytaylik shularga mana telegramda smsa e gaplashyapsizlar şey xudodan qo'rqsin o'sha koreyada ham rossiyada ham yana qatla turkiyada dubayda ham xudo bor xudo ko'rib turadi xudo saqlasin bu narsani ayollarga ham nasihatda siz masalan o'zizga ishonmaysizmi o'sha ayollarda mana o'sha kanalimizga qo'yyapmiz eshitishyapti shuni ayollarga mana borib o'zimiz ham yetkazaylik turmushga chiqqan opamiz singlimiz bo'lsa keling mana bu yerga o'tiring bu internetdi telefon telegram nima kerak sizga opa yo singlim nima kerak savol sizga ha oqida ko'kida yo'q bizga oq ko'k kerak emas bu telefon man olib qo'ydim noto'g'ri tushunmang bu sizga oddiy telefon internetga kirmaydigan shuni ishlating tinchroq turaylik yo'q ki hamma yo toza yaxshi ayol ham inson o'rtog'i bor dugonasi bor ammasi bor xolasi bor buvasi bor qizini rasmini tashlagisi keladi o'zini rasmini opasiga tashlagisi keladi gaplashadi unaqa bo'lsa mayli ishlatsin lekin o'sha ayol o'zini o'zi bilyapti boshqara olmayotganligini hop doim udalit qilib shustridir u ayol endi o'zicha endi masalan hozir shunaqa funksiya qilib qo'ydi undagini ham o'chirib yuboryapti e, bo'pti o'chirarsan xudoni spis o'chirasanmi san o'sha ayol teri bo'lib turib masalan u ersiz ayol bo'laveradi degani emas bu yomon va yomonroq ishlar bo'ladi-da, masalan gunoh yoshlarda bo'lsa yomon shu gunoh qarilarda bo'lsa yomonroq ikkita ga kirgan oo na yasab o'tirsa u yomonroq gunohroq 30 yasharlikka qaraganda 30 yasharlii ham gunoh harom bu qariniki yomonroq xuddi shuni singari aaqa ish eri yo'q ayoldar bo'lsa bu yomon gunoh zino bu ham eri yo'q qiz yo turmushga chiqmagan yongi chiqib oilasi buzilgan bitta ayol bir qiz lekin erkaklar bilan bemalol muloqot qilyapti faqat telefonda yo smsda yo telegramda bu ham harom bu ham gunoh kabira bu ham zino lekin shuni eri bor ayol qiladigan bo'lsa bu yomonroq xunukroq gunohroq bo'ladi shuning uchun mana shu yerda o'tirgan erkaklar turmushga bergan qizimiz turmushga bergan opamiz singlimiz jiyanimizni nazoratini olaylik o'zimizga to agda bir xuniy holat bo'lib g'isht qolibdan ko'chib hamma yoq chaqoq bo'lgandan keyin aqa yugur baqa yugur unaqa edi bunaqa edidan ko'ra kasalni davolagandan ko'ra oldini olaylik azizlar nasihatimizni qilaylik tavbasini qilsin o'sha singlimizmi opamizmi endi biz o'sha shariatni xulosasidan kelib chiqib endi buni bu mavzularimizni ko'p olimlar eshityapti ustozlar eshityapti ahli ilmlar eshityapti agar man noto'g'ri xulosa qilib qo'yayotgan bo'lsam o'zimni bilimimdan kelib chiqib buni xabarini yetkazishsa man xursand bo'laman shu yerda noto'g'ri gapirding u gap nima desa masalan bir erkak ayolini faqat facebookda yo telegramda bildi ko'rishmagan masalan u bilan yo bir muloqotga chiqmagan bir yuzma yuz yozishgan yani, bir biriga tirjaygandir bor yana nimadirlar degan shuni talab qo'yyapti masalan oilasini buzyapti shundaylarga man aytaman buni o'sha şey ayolga shunaqangi bir ta'zirini beringki ta'zir uribmas uribmas o'sha şey ayol telegramni ko'rganda o'sha şey ta'ziriz esiga tushsin buni eplang bu nasihatigiz bilanmi yo xafa bo'lishingiz bilanmi lekin bu ayol agar chin tavba qilmaydigan bo'lsa o'sha şey telegramdami o'sha şey yozishda eriga xiyonat qilib yurgan ayol uni tavbasi nima desa tavba degani yomon narsadan uzoqlashish degan mana shuni masalan shu yerda erkaklar o'zimizni misol qilgand odam qo'rqib ketadiyu shunqay bo'ldi deylik deb o'ylay mana yo singlimiz yo opamiz yo kimdir xudo saqlasin bundanu telegramda kimgadir yozgan bitta bola yozgan bu ham yozgan u yozgan xullas kuyov shu bizga tegishli bo'lgan ayolni haydadi kerak bo'lsa talag'i bilan haydadi yomonmi yomon bugun hasad rosa ham cho'qqisiga chiqqan bir davrda yashayapmiz desak manimcha mubolag'a bo'lmaydi ya'ni ko'ralmaslik kükenaylık diyenlerse. rosaham cho'qqisiga avjiga chiqqan bir davrda yashayapmiz desak adashmagan bo'laveramiz desam bo'ladi hayotdagi misollarda olib chunki u ko'chadagi begonalarni qo'ying o'rtoqlar ikki kunda bir ko'rishadi bir haftada bir ko'rishadi bitta o'rtog'i moshina olsa endi tilida aytolmaa ham ichida yonayotgani yo bitta telefon olsa yo zo'r qilib to'y qilsa yooki oshnalar uyim bitti kelinglar desa kelib o'rtog'i o'zi mehmonga chaqirgan o'sha mehmonga chaqirgan o'rtog'ini o'ziga nisbatan qalbida kuyib yonib shunaqa bo'layotgan holatlarda endi u ho'p bundan ham ko'ra ayanchlisi bitta oilada turib bitta qorinda tug'ilib aka ukalarni bir biriga bo'layotgan hasadlari o'sinlarni bir biriga bo'layotgan hasadlari hasad tufaylik oilalarda janjal chiqayotganligi uni san qayerdan bilasan poylab yuribsanmi desangiz yo'q endi birovni uyini poylab yurmaymizu hech qachon muammolarda murojaatlardan xulosa chiqaramiz keladi bir o'sinni ikkinchi o'vsin yo qattiq so'kkan yo qattiq turtgan yo urgan uh, desak ham bo'ladi shunaqa holatlar ham bo'lyapti sabab o'sha o'vsiniga bo'layotgan chiroyli sharoitlarni ikkinchi o'sin ko'ra olmayotganligi shu tufayli janjal chiqaraverishligidan man xulosa qilyapmanki ha ya, bir o'vsinni sharoiti yaxshi bo'lsa ikkinchi o'vsin buni ko'ra olmayotganligi yonki eriga kelib turib dugonalaridagi chiroyli sharoitlarni ko'rib eri bilan janjal qilayotgan ayollar muammolari ham ko'payib boryapti ya'ni qandoq o'rik o'rikni ko'rganda olayadi degan bir maqol bor o'rik Örük, o'rikni ko'rganda olayadi bu nima degani desa bir birini ko'rib munda bunaqa ekan bunda bunaqa ekan deb turib kundan kunga hayotimizda dunyoga sho'ng'ib ketishimizga sabab bo'layotgan ishlar ko'payib boryapti e. shu muammolarni gapirmasak bo'lmaydi chunki bu dinimiz nasihat qilish kerak bo'lgan muammoligi uchun man mehrobda turib gapiryapman agar meditsinaga ximiyaga astronomiyaga tegishli gap bo'lganda man baa turib olib gapirmasdim buni alohida o'zini mutaxassislari bor ularni o'zlarini ishi ular bular bizni ishimizni qilmaydi biz ularni ishini qilmaymiz hamma o'zini ishini qilsa o'zbekiston inshaalloh obod bo'lib boraveradi inshaalloh mavzuga qaytadigan bo'lsak ya'ni oshga borishyapti mana hozir ayollarni osh ko'payib ketyapti uylarda restoranlarda to'ylarga borishyapti şey yoki yana bir eng ahmoqona ishimiz bor kuyov tomondan kelinga sarpo kelganda butun mahallani yarim ayolni yani chaqirib ko'rsatadi ana o'sha paytda agar mabodo o'sha şey, kelin kuyov tomondan tuzuyroq bir narsa kelgan bo'lsa kelib qizingizga ham shuni qilib bermasangiz bo'lmaydi palon qilmasiz bo'lmaydi shunga o'xshagan muammolar yoki ayol eriga janjal qilyapti buni muddaosi sababi xotin bo'lganimdan beri biror marotaba manga tillo taqinchoq olib bermadingiz deb janjal qilyapti shu yerda qizi bor otalar sizga bizni dinimizni nasihati mani nasihatim emas turmushga chiqarmagan bo'lsangiz bu imkoniyat to'g'ri jumadan borib ab ham qilmasdan qizimizni o'tqazib nasihat qilaydi chiqarib yuborgan bo'lsak chaqirtirib ishim chiqib qoldi deb qizimizni chaqirtirib nasihat qilaydi kuyovimizni qizlarimiz sharoit ko'tarmaydigan holatdagi narsalarni talab qilib so'rab ularni ikkita cho'g'ni o'rtasiga qo'yib qo'ymasin bu holatlar juda ko'p oilalarda kuzatilyapti hech nima qilib bermagansiz qo'lingizdan kelsa uylanmaysizmi erkakmisiz bu yaxshiga emas agar xudo saqlasin sal asabi chatoqroq erkak bo'ladigan bo'lsa o'sha joyda shunday kesib qo'yadi hayotini bir yo'li yuk pukini qo'liga ushlatib qo'yadi keyin pushmonni yeb yuraveradi bilmabman kechirsin palonp shuning uchun kasalni davolagandan ko'ra <laughs> o'sha kuykanay qizimizga nasihat qilib qo'yaylik hammani bolasi o'ziga farishta ko'rinaveradi to'g'ri lekin shuni oldini olish uchun hech qachon on kuyma qizim o'in bo'yniga ikki kilolik tros taqib oladimi kunda har xil moshina minib keladimi kuymagin